Dugona deb tur. Plus 7, plus 1, minus 2, plus 2, minus 6, minus 1, plus 6. Javob 7. yozamiz. Ko'tarchi. Necha yoshsizlar? 5 yosh. 7, to'g'ri. Keyingisiga o'tamiz. Biroz tezroq. O'zim ishlayapman. Ishlayapsan? Aytib turibdi. Opa ishlagan. Opangmi bu? Kim u? O'rtog'im. O'rtog'i ekan. Plus 1, plus 5, plus 2, minus 2, minus 5, plus 8, minus 7. Javob. 2. Qani, ikkisini ko'raylikchi. Va chichina qilsalar 5 yoshli. Qani, judayam yaxshi. Keyingisiga o'tamiz. Bo'l, tezroq. Biroz tezroq. Ketdik. Zahro, Fotima. Plus 3, plus 1, minus 2, minus 1, plus 6, minus 6, plus 5. Javob. Aytib berma, o'zi yozyapti. Qani? Judayam yaxshi. Necha yoshsizlar? 5 yosh. Aka ukamisizlar?